Shu mashinalarni baholarini bilib ber deb edingizlar. И remont ham etib beradi ekanlar. O'zimni jo'ram bu. Kollejda birga o'qigan jo'ram bu. Jo'ra, endi bu xalqqa cho'tchi bahoda bo'lmasang bo'lmaydi. Alaykum salomat. Ajoyib. Ha, buni oldindan ayting. Наличие pulim yo'q. Bo'lib beraya, chiqarib berib bilasanmi? Ishonch orqali chiqarib beramiz. Bir Ishonch pasport orqali. Keladilar, ishonch orqali chiqarib beramiz. Olib borib, установка etib, garantiyasini qo'yib beramiz. Ava, Uch holatida. buzilib qolsa, boshqa ishlatsa, remonti kimdan bitadi? O'zimizdan bitadi, hamma narsa o'zimiz. Biza odam yuboramiz, servisda odam yuboramiz, faqat o'zimiz borib, o'zimiz aytib, garantiya qo'yib beramiz. Доставка ng nelarda ishlaydi? Xazar territoriyasida u hamma. Olib borib, hammasini joylashtirib berasiz. Olib borib, установка etib beramiz, garantiya qo'yib. Bularni Xorazm bo'yicha. pullarini aytib berib bilasanmi? Boyu, ava, bir boyu modelına qarab yurdi bular. Boyu 180 modeli 3 million 800 ming so'mda 3,5 etib berib bilaman. Olib borib, установка Demak, garantiya qo'yib. Bo'ladoni 3,5. Ava, 3,5. F6 ni chet beraman. F6 4 million 300 ming so'mda 4 million so'mga bitirib beraman. Olib 4 borib, million. установка Ha, bo'lsa. A4C avtomat bular, полный avtomat, bir pedal o'zida hamma narsa bor bunda. Bularni 6 million 400 ming so'm deb 6 million so'mga bitirib beraman. O'zing bu. Bu avtomat avval yo'q bu. Чистка ham o'zida, narx ham kirkadi, bir lapkada hamma vazifani bajaradi bu. Bu 8,5 million so'm bu avval yo'q. Avtomat mashina. Mashin demak senda ko'p. Telegram, Instagraming bormi? O'zingdan so'rasa. Jak deb chiqadi. Hazarasib jakdab chiqadi. Agar ishini ham kollaboratsiya qilib qo'yaman. Bu yoqda utiklaring ham bor Har ekan. xil utuklar. Menda 500 ming so'mdan tutib to 3,5 million so'm utuklarim bor. Oyda парогенераторlarim bor, oydan ham bor 5 litrlik, 3,5 litrlik парогенераторlar bor menda. Demak, magazinda Hamma narsa men bor. sex achaman desam, hammasi seni qo'lingdan Hamma bitadi. narsa mendan bitadi. Обязательно, xudo xohlasa. Sexi faqat to'rt devorli qo'yganmi, o'zing hamma o'zini Hammasi включать etib beraman hamma narsasini. Bo'ldi. Kompyuter taqlab. Ina assortimentlar dim ko'p. To'g'risi, bu yerda hozir hammasini pulini so'rashi imkoni yo'q. O'zingiz nomerini qo'yib qo'yaman. Telegram orqalimi yo Instagram orqalimi so'rayverasiz. Man to 3,5 million so'mdan mashinalar olib ishlayman, mashinalar. 2,5dan Ishlaytaman 3,5. desanlar, Ava. video qo'yib ishlaytaman desanlar, 2,5 million so'mdan 3,5 million so'mdan mashinalar olib ishlayman, mashinalar. Sex uchun обязательно ishlataman. Ya, списать mashinalar bo'lsa, 4,5 milliondan 6,5 million so'mdan mashinalarim bor. Обязательно. Bemalol hammasi bitadi. Hammasi bitadi. Bo'ldi. Shunda. Eng kerak yeri remont ham sendan bitadi ekan. Ava. Haqiqatdan narxi deysizmi, utki deysizmi, hamma narsasi bor. Detal taraflama, plata taraflama hamma narsam bor. Bo'ldi asa. Nomerini yozib qo'yamiz, Instagram yozib qo'yamiz. Xalq o'zi aloqaga chiqadi. Shuni rasmga tushirib yo bo'lmasa odini yozib bersangiz, цена sini zo'r bahoda beradi. Ha, eng qizig'ini ayting, mani obunachilarim, ha, bilasan, nera bo'lsam скидка qo'ydiraman. Kelishib cho'tcha bahoda bo'lmasin. Bahoda etib beraman. Bo'ldi asa. Ishondim asa. Bo'ldi. Kommentariya yozib ketinglar, arzonmi, qimmatmi, shularni yozib ketinglar. Zo'r bahoda скидка qo'yib beradi, xudo xohlasa.